havo mavjlarida ozodlikning qurultoyi eshittirishi. Assalomu alaykum. Bugungi eshittirishni ham Pragadagi studiyadan Kamina Abdulla Iskandar e'tiboringizga havola qilmoqdaman. Bugungi eshittirishimizni prezidentning rahmdilligi deb nomladik. O'zbekiston prezidenti 18 yanvar kuni Vazirlar Mahkamasida bo'lib o'tgan majlisda Rossiyadagi o'zbek mardikorlari bilan bog'liq vaziyatga munosabat bildirib, Rossiyadagi o'ldirilgan farroshga rahmdillik bilan munosabat bildirib, o'shanga achindi. Bugungi eshittirishimizda Rossiyadagi migrantlar hayotini aks ettiruvchi Migrant gazetasini bosh redaktori Azimboy Akbarovich Maqsumov ishtirok qilmoqda. Shuningdek, eshittirishimizda mana O'zbekistondan Rossiyaga borib ishlayotganlar ahvoli haqida qator maqolalar yozib kelayotgan Ozodlik muxbiri Umidjon ham ishtirok qilmoqda. Umidjon, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Shu bilan birga mana Krasnoyarskda o'zbek mardikorlarini ish bilan ta'minlovchi, ish beruvchi Akmaljon akam biza bilan. Akmaljon aka, eshityapsizmi bizni? Ha, eshityapman. Assalomu alaykum. Akmaljon aka, yoningizda manimcha bir ikkita mehmonlar ham bor shekilli. Ularga ham so'z beramiz. Demak, shu bilan birga tahlilchi Kamoliddin Rabbimov biz bilan aloqada. Kamoliddin aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Biz mana eshittirishimiz mobaynida Rossiyadagi Do'stlik milliy madaniyat markaziga bog'lanishga harakat qilamiz. Ravshanjon Yusupov biz bilan suhbatlashishga izn bergan edi, ammo hozir bog'lana olmayapmiz. Demak, eshittirishimizni boshlaymiz. O'zbekiston prezidenti 18 yanvar kuni Vazirlar Mahkamasida bo'lib o'tgan majlisda Rossiyadagi o'zbek mardikorlari bilan bog'liq vaziyatga munosabat bildirdi. O'z nutqida Karimov litsey va kollej o'quvchilarining ish bilan ta'minlanmagani haqida matnni o'qiyotib, mavjuddan chalg'idi, o'tlab ketib, Rossiyada o'ldirilgan o'zbek farrosh taqdiriga oid gapni boshladi. Prezident gapidan ayon bo'lishicha, Karimov o'zbek farroshining Rossiyada o'ldirilgani voqeasini Rossiya telekanali yangiliklar dasturidan eshitgan. Nega o'zbek borib Rossiyada farroshlik qiladi degan retorik savoldan keyin Karimov O'zbekiston ichki ishlar vazirini o'rnidan turg'izib qo'yib, tergagan va uni savolga tutgan. Bor yo'q gap mana shu. Endi bu maqolani yozganimizdan keyin juda ko'p sharhlar bo'ldi, juda ko'p odamlar munosabat bildirgani bois mana qurultoyga olib chiqdik. Umidjon, mana Karimovni xayol dunyosini ostin ustun qilgan lavha qaysi lavha, qaysi farrosh o'ldirilgani haqida gap ketyapti, Umidjon? Endi bu farrosh haqida biz qisman gapirib ham o'tgan edik. Uning kimligini bilish maqsadida men bir nechta mahalliy politsiya bo'linmalariga murojaat qildim. Meni bilganlarim shu bo'ldiki, bu shaxs 12-dan 13-ga, mana shu yanvar 2013-yilning 12-dan 13-ga o'tar kechasi soat 12:30larda, birga yaqin kechasi o'ldirilgani, ikki marotaba pichoq urib o'ldirilgani, bittasi aynan yurakka tekkani uchun o'sha jinoyat joyida jon bergani. Qizig'i, o'lik birinchi qavatda, mana shu binoning o'sha farroshlar turadigan maxsus xonasi bu, o'sha yerdan chiqishda yotgani aniqlandi. Endi ko'pchilik bilsa kerak, Moskvani biladiganlar, Nizhegorodskaya ko'chasi 10-chi uy bu, Taganskaya metrosi yonidagi, ya'ni juda gavjum joy, markazdagi joy, markazdagi joy hisoblanadi. Bu kishi o'zbekistonlik shaxs, 1965-yilda tug'ilgan ekan va politsiya hozircha uning kimligini, ismi sharifini oshkor etmayapti, sababi tergov boryapti deb shunday tushuntirishdi. Hozircha bu shaxs haqida bilganlarimiz mana shu. Endi mana prezidentning rahmdilligiga bois bo'lgan bu farrosh birinchi o'ldirilayotgan farrosh bo'lmasa kerak endi Moskvada, Rossiyada. Albatta, meni bir narsa qiziqtiryaptiki, prezidentning albatta bu narsaga e'tibor qaratgani, amaldorlarning ham e'tiborini qaratayotgani bu juda yaxshi narsa, lekin nega aynan hozir? Chunki deyarli har yili, har oy albatta kimdir mana shu shunday xabarlar, mudhish xabarlarni biz ham berib turamiz. Men ham shaxsan gapirib turaman bu haqda. Masalan, Moskvaning inson huquqlari bo'yicha Moskva byurosi kelgan raqamlarga agar to'xtaladigan bo'lsak, o'tgan yilning o'zida Rossiyada 40 kishi mana shu milliy adovat, irqiy adovat asosida o'ldirilgan. 180 kishi jarohat olgan. Ularning qanchasi o'zbeklar endi? 40 kishidan deyarli yarmisi o'zbeklar desak bo'ladi. Eng ko'p o'ldirilganlar orasida endi qancha o'zbek o'ldirilgani to'g'risida gapirilmayapti, lekin o'ldirilganlar mana shu 40 kishi orasida va jarohatlangan 180 kishi orasida eng ko'pi dog'istonliklar va o'zbeklar deb ta'kidlab ketilgan. Umidjon, rahmat. Demak, Ozodlik muxbiri Umidjon Moskvadan fikr bildiryapti. Hozir biz bilan aloqada Ryazan, ya'ni Ryazandagi
Migrant gazetasini bosh muharriri Azim Akbarovich Maqsumov. Azimjon aka, endi mana O'zbekiston prezidenti munosabat bildirdi, mana Farroshni o'lganiga shu televideniyadan eshitdi. Sizni munosabatingiz eshitib ko'rsak, chunki siz ko'proq bilsangiz kerak, har holda migrantlar haqidagi gazetani muharririsiz. Очень хорошо, что до президента Узбекистана Ислама Каримова, так сказать, дошла объективная, так сказать, реальная информация о том, как живут и как работают граждане Узбекистана в России. И думаю, это приведет к тому, что будут приняты адекватные меры по развитию рынка труда в Узбекистане, по регулированию статуса узбекских граждан, трудящихся на территории России. Азимжон ака, рахмат. Энди мана Узбекистон президенти мана 18 январь кунги вазирлар маҳкамасидаги мажлисда нега ўзбеклар Россияга бориб фаррошлик қилади? Наҳотки Узбекистон фуқароси ўз юртида Россияда фаррошлик қилганичалик пул топа олмайди деган саволларни берган. Энди мана масалан Рязанни олиб кўрсак, ўзбеклар ўша фаррошликдан бошқа ишларни ҳам қиладими, Азимжон ака? Должен сказать, что гастарбайтеры, так сказать, трудовые мигранты из Узбекистана не только низкооплачиваемые работы выполняют, насколько я понимаю, очень много, скажем, работают водителями, работают квалифицированными специалистами на стройках, работают переводчиками. Есть люди, которые здесь, в общем-то, ну как, стали достаточно состоятельными людьми. Но подавляющая часть, конечно же, работает на низкооплачиваемых работах. Подавляющая часть. Рязандаги мигрант газетасының редакторы Азимжон Акбарович Максумовның фикерләре. Еді, енді Красноярскқа бағлансак, іш беруші Акмалжон ака, біз ештейапсызмы? Акмалжон ака. Ештейапсызмы. Мана, Өзбекстан президенті мұнасабет білдірді. Va mana savol, mana nega o'zbeklar Rossiyaga borib farroshlik qiladi? Nahotki O'zbekiston fuqarosi o'z yurtida Rossiyada farroshlik qilganichalik pul topa olmaydi, deb O'zbekiston prezidenti O'zbekiston ichki ishlar vazirini savolga tutib ancha tergadi. Agar fuqarolarimiz faqat farroshlikka yarasa, bu biz uchun uyat, deb ta'kidlagan Islom Karimov ichki ishlar vaziriga qarata, sen Rossiyada o'ldirilgan o'zbek farroshi uchun javob berasan, deb dag'dag'a qildi. Endi savolni men sizga bermoqchiman. Masalan, nima uchun o'zbeklar O'zbekistonda yaxshi ishlarda, doktorlik, boshqa ishlarda ishlab turgan o'zbeklar ham kelib farroshlik qilyapti? Nimaga endi? Akmaljon aka? Birinchidan O'zbekistonda qanaqa ish yo'qda, o'shanga men masalan 2 yil bo'ldi, o'zbekistonga o'tkazib boram, gapirdim. O'zbekistondan kelganiga men O'zbekistondan yashamayman, 2 yil bo'ldi chiqib ketganimga. Krasnoyarskda yashayman, siz aytganda men daryo boshida perevodchik qilaman ustida. U yerda hech qanday ishni o'zi yo'qda, ishni o'zi yo'q. Endi masalan o'zi to'g'ris bolani o'lganda endi kariz endi eshitgan bo'lsa, bu qasdan bo'ladigan narsa. Bu krasnasini o'zi mana o'zlaring bilasizlar, yaqinda ikkitasini o'ldirib ketishdi. 2 yil oldin man bittasini o'zim jo'natganman ishni. U yangilik tarifga bo'lishi mumkin, lekin bu narsa anchadan beri bo'ldi degan narsa. Nechta bola bu yerda tayyor, invalid bo'lib ketgan insonlar ko'p bu yerda. Bu ancha deganingiz qancha endi bu, Akmaljon aka? Ancha degan qancha? Kamida 15 yil. Kamida 10 yil, 15 yilda u ancha bitta u nechta odam o'tib ketadi, unaqa bitta Moskvani o'zi eshitgan bo'lsa, uni Rossiya katta joy, o'zi yaxshi bilasiz, nima yaxshi bilasiz. Qancha mana Krasnoyarskni o'zida kamida 1 yilda 5ta, kamida 6ta, 10ta bo'lishini o'tib ketyapti odamlar. Bu yangilik u qaraysan, Koreyada bo'lishi mumkin. Lekin mana Azimjon aka aytdiki, o'sha prezidentning e'tibor qilgani yaxshi dedi-da. Endi biror o'zgarish kutyapti. Endi u o'zgarishni sirozi o'zgarish bo'lmaydida, bu narsani sirozi qilib bo'lmaydi. Endi O'zbekistonda masalan qanday qilib bo'lishi mumkin? Masalan biz mana shu yerda immigrantlarni men o'zim perevodchik ishlayman, har hafta men o'zim pasportga chaqirishadi, bolalarni deport qilishadi. Spetsnazniki nechtasi masalan hozir spetsnazniki bo'lsak 40ta bola yotdi o'zbek bolalar. Buni birov masalan gapirmaydiku, masalan ular ichqa qo'y yubormaydi, u yerda qaysa ushlab turib 3 oy turaolar, keyin samolyotda chiqqan bo'ladi. Bu yangilik emas, bu koreyskalik yangilik bo'lishi mumkin. Aljon aka, mana yoningizdagilarga beringchi, ularning fikri bormi bu borada? Masalan, siz fikringizni bildirdingiz. Ya'ni yoningizdagilarni tanishtirib qo'ying. Men o'z Assalomu alaykum. Alo. Assalomu alaykum. Men qurultoy eshittirishida qatnashyapsiz. Mana men Abdulla Iskandar. Demak, prezidentning rahmdilligi haqida sizning fikringiz qanaqa? Mana o'ldirilgan farroshga achinibdi O'zbekiston rahbari. Siz fikrlaringiz qanaqa? Nima deb o'ylaysiz mana shuni? Meni fikrlarim mana yaqinda hozir mana shu aytdi, Akmaljon akamiz aytdi.
shu ikkita odam Krasnoyarskda o'lib turgan undaqa bo'ldi, o'tirishyapti. Undan tashqari yana ko'pchilik ham undaqa bo'ladi. Bu yerda masalan yiqilish strokada ishlaydi, masalan buni oyog'i sinadi, buni masalan men o'zim ikkita joyda o'zim guvohi bo'ldim. Bitta bolani ikkinchi etajdan yiqilib tushdi va invalid bo'lib qoldi-da. To'ray mana bansada yotdi. To'raydan keyin uydagilari kelishib olib ketishdi. Undan tashqari yana ikkitasini yiqildi. Unga bittasiga jarohat bo'lmadi, unchalik jarohat bo'lmadi. Bittasi yiqildi, u ham bir 15 kun 20 kun bansada yotdi, ketdi. Lekin bu O'zbekistonga juda xalqi anundaqasiga masalan prezidentimiz masalan bizga hech qanaqa sharoit yaratib bermayapti. Endi mana elchixona bor. O'zbekiston elchixonasi bor Rossiyada. O'shandan biror bir telefon qilib hol ahvol so'rashdimi sizdan? Yo'q. Hol ahvol so'rashmadi. Demak, yo'q. O'zi bilasizmi, murojaat qilganmiz telefon qilib, o'sha idora borligini bilasizmi, elchixona borligini? Ali Abdulla aka, men aytmoqdim. Marhamat, Akmaljon aka, ha, xo'p, siz gapiravering, marhamat. Bu yerda siz aytgan narsalar bor, diasporlar borligini o'zim yaxshi taniyman. Bu yerda masalan o'sha bolani jo'natadigan bo'lsak, u diasporlar bu yerda hech qanday nima qilmaydi. Biz endi bularning foydasi tegmaydi bularda. Bu masalan, o'zbeklardan pul olib, boshqa narsalardan pul olib yurishi mumkin, lekin bunaqa problemani hech kim bitta hech qanaqa reshat qilmaydi. Bunaqa narsa juda ham past bitta. Mana Azimjon akadan so'rasak, endi O'zbekiston prezidenti Islom Karimov ichki ishlar vazirini turg'izib qo'yib, sen Rossiyada o'ldirilgan o'zbek farroshi uchun javob berasan deb darda qildi. Odatda kim javob berish kerak? Qaysi mulozim javob berish kerak? Azimjon akadan so'rasak. Ну, я говорю, мне это тяжело, это внутреннее дело Узбекистана, мне тяжело, так сказать, это комментировать, но убийством гражданина государства в другом государстве по-любому должно заниматься, ну, должно очень интересоваться, так сказать, обстоятельствами случившегося само государство. То есть государство, безусловно, должно защищать своих граждан, находящихся за рубежом, как я понимаю. Demak, Ryazandagi migrant gazetasini bosh muharriri Azimjon aka Maqsumovning fikrlari edi. Endi mana eshitirishimizda tahlilchi Kamoliddin Rabbimov ishtirok qilmoqda. Kamoliddin aka, sizning mulohazalaringiz endi kim nishonda bo'lishi kerak? Mehnat vazirligimi, tashqi ishlar vazirligimi, elchixonalarmi, kim deb o'ylaysiz? O'zi qanaqa munosabat bildirilishi kerak biror bir mamlakatning fuqarosi o'ldirilganda? Bilasizmi, menimcha birinchi o'rinda umuman Karimovni migrantlar muammosini tilga olishiga to'xtalib o'tsak, O'zbekiston siyosiy hukumatida, ya'ni Karimovda va siyosiy rejimda bir pozitsiya bor. Ya'ni million ishchi mehnatkashlar, ayniqsa Rossiyada yurgan ishchi mehnatkashlarining maqomini va mana shunday mehnatkashlar borligini tan olmaslik. O'zbekiston Rossiya munosabatlari siyosiy munosabatlarni aborotiga kirgizmaslik bir harakati bor. Agarki O'zbekiston million ishchi mehnatkashlar borligini tan oladigan bo'lsa, siyosiy nuqtai nazardan, huquqiy nuqtai nazardan, demak Rossiyaning ta'sir qilish imkoniyatini ham tilga olgan bo'ladi, ya'ni tan olgan bo'ladi. Va o'z-o'zidan Rossiyaga bog'liqligini, siyosiy mustaqilligini, ya'ni Karimovning nazaridagi siyosiy suverenitetiga bir rahna soladigan bir omil sifatida uni xayolda shunday bir tasavvur bor. Ya'ni O'zbekiston har qanday sharoitda million ishchi mehnatkashlarni tan olmaydi. Ularning muammolariga ko'z yumib kelgan va bu ko'z yumish bu chuqur o'ylangan va nima desam ekan, bu o'zgarmaydigan bir siyosat. Ya'ni Karimov hozir tilga olib, mana shu muammoni tan olmayapti. Aksincha, muammoni yechmaslik uchun hattoki uni migrantlarni qaytarishga ham balkim shama qilayotgan bo'lishi mumkin. Ya'ni bu muammo tizimli muammo, sistemli muammo. O'zbekistonda mana shuncha aholini ish bilan ta'minlash mumkin emas. Bu birinchidan. Ikkinchidan, Rossiyada hozir har xil ma'lumotlar bor. 4 million, 5 million, ba'zi bir ma'lumotlar bo'yicha 6 million aholimiz Rossiyada ishlayapti. Lekin shunday bo'lsa-da, mana Rossiyaning eng katta bir oldida turgan muammolardan bittasi Sibir va Uzoq Sharqni o'zlashtirish. Va mana shu o'zlashtirish uchun eng katta defitsit bu ishchi kuchining yetishmasligi. Rossiyada mablag' bor, lekin ishchi kuchi yetishmayapti. Uning ustiga demografik vaziyat borgan sari chigallashib boryapti. Har yili katta bir shahar qisqaradi Rossiyada. Ba'zi bir ma'lumotlarga qaraganda 2050-yilga borib, hozirgi 140 million aholidan taxminan 103-105 million aholi qolishi kerak ekan. Ya'ni pasayish, demografik qisqarish Rossiyaga katta muammo hisoblanadi. Mana Putin saylovdan oldin
migrantlarga va postsovet hududi tugaganligini, kerak bo'lsa viza joriy qilishini bilan tahdid qildi saylovdan oldin. Lekin mana keyingi qonunchiliklarga e'tibor beradigan bo'lsangiz, migrantlarning ishlashi uchun hattoki ro'yxatdan o'tish talabini ham bekor qilyapti. Ya'ni Rossiyaning ehtiyoji aslida fundamental. Endi O'zbekiston hukumatini pozitsiyaga yana qaytmoqchi edim. 2009-yilda, 2008-2009-yillarda Moskvadan amerikalik diplomatlar yiqqa ma'lumotlar WikiLeaks'da e'lon qilingan edi va shunda hukumat, O'zbekiston hukumati bir pozitsiyasini ochilgan edi. Ya'ni o'sha elchixonada ishlaydigan shaxslar amerikalik diplomatlarga aytadiki, biz bilamiz, millionlab O'zbekiston fuqarolari Rossiyada ishlayapti. Lekin Rossiyaning fundamental ehtiyoji borligi uchun biz uni tan olmaymiz, chunki ularni haydab yubora olmaydi degan bir pozitsiyani aytgan edi. Tojikiston hukumati migrantlar borligini tan oladi va ularni himoya qilishni so'raydi, lekin O'zbekiston so'ramaydi. Va Karimovning tilga olishining asosiy sababi, mana yuqorida Umid aka aytdi, nima uchun hozir tilga olinyapti deb. Menimcha bu O'zbekiston Rossiya munosabatlari sovuq darajaga tushayotganligi. Endi Kamoliddin, oqibatlar haqida gapirsak, mana bilasiz, O'zbekiston prezidenti bu mavzuni litsey va kollej o'quvchilarini ish bilan ta'minlamagani haqidagi matnni o'qiya turib bu mavzuga chalg'idi. Va shunaqa gap aytilyaptiki, mana bu litsey va kollej o'quvchilari Rossiyaga ketmoqchi bo'lib, obir olmoqchi bo'lsa yoki tashqariga chiqmoqchi bo'lmasa, ularga yo'q, sen O'zbekistonda ishlaysan deb chegara qo'yilishi mumkin. Xuddi mana bu Rossiyada krepostnoy mujiklar bo'ladi-ku, yerdan ajralishi mumkin bo'lmagan. Shu holat kelib chiqishi mumkin degan xavotirlar aytilyapti. Bu oqibatlarini tahlil qilsak, mana shu masalan. Mana Karimovning gapini. Bu yo'l orqali ha, O'zbekiston hukumatidan bu narsani kutish mumkin. Ya'ni viloyat hokimlari, tuman hokimlari, umuman ichki ishlar vazirligi mutasaddilari mana shu qonun qoidani yoki yoshlarni majburlab yoki administrativ yo'l bilan ishga joylashtirishga harakat qilishi mumkin. Lekin bu aksincha ta'sir oqibatlarga olib keladi deb o'ylayman, chunki O'zbekistondagi oyliklarning juda ham pastligi va narxlarning ancha oshib borayotganligi O'zbekistonda, ya'ni O'zbekistonda ish yo'q emas, O'zbekistonda ish ko'p haqiqatda. O'zbekistonda faqatgina to'lanayotgan oyliklarning hajmi neadekvatli, ya'ni umuman ehtiyojga javob bermaydi. O'zbekiston konstitutsiyasida minimal o'sha iste'mol savatchasi haqida gapiriladi, lekin qonunda bu narsa belgilab berilmagan. Mana Karimov ham oxirgi o'zini chiqishida Vazirlar Mahkamasidagi ijtimoiy iqtisodiy yil yakunlaridagi borasidagi chiqishida ham mana shu iste'mol savatchasidan ko'ra keyingi yillarda 4 barobar oshib borayotganligi aytiladi. Menimcha endi bundan ortiq nimasam ekan, dezinformatsiya bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Alloh. Kamoliddin Rabbim fikrlari, tahlilchi. Endi Umidjon, sizga qaytsak, O'zbekiston prezidenti ichki ishlar vazirini savolga tutib, nega mening xabarim yo'q degan gapni aytdi. O'zi mana Rossiyada O'zbekiston elchixonasi bor, mana siz uchrashib turasiz. Ular yig'maydimi ma'lumotlarni, O'zbekistonga yetkazmaydimi? Nima deb o'ylaysiz, Umidjon? Albatta, har qanday elchixonaning vazifasi o'zining aholisi, fuqarolarining u yoki bu mamlakatda qanday yashayotgani, nima ish bilan shug'ullanayotgani, nima qiyinchiliklarni boshidan kechirayotgani va albatta bu yerdagi elchixonalar ham bu narsalarni juda yaxshi bilishadi. Gap unda bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Gap shunchaki o'sha yerdagi mutasaddilar bu haqiqat, achchiq haqiqatni eshitish kerakmi, yo'qmi? Masalan, Tojikistonda hozirgi kunda hatto migratsiya vazirligi mavjud. Migratsiya vazirligining deyarli hamma mintaqalarda, Rossiyaning deyarli hamma mintaqalarida o'zining vakilliklari bor. Lekin xuddi shunday migrantlar muammolari bilan, migrantlarning yurish-turishi, ahvoli bilan shug'ullanadigan bizda biror deyarli tashkilot yo'qki, bevosita ularning og'irini yengil qilish uchun. Va bilishimcha bu yerda bo'layotgan narsani, bu yerdagi bo'layotgan o'sha muhojirlarning og'ir hayotini bilish uchun maxsus ma'lumot yig'ish ham shart emas. Internetni buni ochib qarasangiz, menimcha hammasi tushunarli bo'ladi. Umidjon, mana hozir biz bilan suhbatda Riyazandagi Migrant gazetasi redaktori Azimjon aka qatnashmoqda. Azimjon aka, nima uchun prezidentlar o'zini kanallari orqali emas, ya'ni elchixona yoki tashqi ishlar vazirligi orqali emas, matbuotdan bilishiga sizning munosabatingiz? Chunki matbuot vakilisiz.
Это уже политика. Если говорить о журналистике, то, безусловно, журналистика – это тоже власть. Да? Это по существу тоже власть. То есть роль журналистов, безусловно, нельзя преуменьшать. И дело в том, что если информация, которая идет по официальным каналам, по правительственным, посольским каналам, она, в общем-то, сухая, циферная. А журналисты, они передают ведь не только сухую информацию, сколько, где, как, но и отношение всех слоев общества к фактам и к общей ситуации. Azimjon aka, endi mana sizni boshchiligingizdagi migrant gazetasiga to'xtalsangiz, qanchalik informativ mana shu gazeta? Nimalar yozyapsizlar? Ну, я думаю, роль прессы, ну, насколько я понимаю, ну, по России, конечно, нет, но в Рязани это первая газета, которая выпускается на трех языках, вот на русском, таджикском и узбекском, и нацелена именно на то, что у нас узбекские и таджикские трудовые мигранты – это 85% миграции. Вот. И она нацелена на то, чтобы доводить реальную объективную информацию в доступной форме, в доступном изложении до граждан Таджикистана и Узбекистана, проживающих на территории Рязанской области. Газета, безусловно, имеет такое большое воспитательное значение, большое организующее значение. И мы надеемся, что благодаря этой газете мигранты будут активнее, значит, объединяться и защищать свои права. Rossiyadagi migrant gazetasining bosh muharriri Azimjon aka Maxsumovning fikrlari edi. Endi Krasnoyarskga bog'lansak, Akmaljon aka, Krasnoyarskda shu o'zbekcha gazetalar bormi? Ha, chiqadi, bor. Qanaqa gazeta? U sizlarni hayotni yoritadimi? Migrantga xuddi shunaqa gazeta chiqadi bu yerda ham, lekin bu unchalik nima emas. Buni negasiz bizda ko'p o'zingiz yaxshi bilasiz, bizni zimliklarimiz uncha masalan zakonda bilmaydi. Masalan, bizda hech qanday strahovka yo'q bu yerda. Masalan, o'zingizni strahovka qilaman desangiz, bitta bironta strahovka sizni strahovka qilmaydi. Временный пропуска bilan strahovka qo'yishni mumkin emas. Men boshqa vizalarni bilmayman. Bizning Krasnoyarskda shunaqa. Mana o'sha yaqinda bitta bola yiqilganda banisaga olib bordik, unga aytdiki, справка, медицинский справка kerak. Men bordim strahovkalarga, bo'lsa hech qaysi strahovka olmadi, bironta strahovka olmadi. Временный пропуска qo'yib bo'lmas ekan strahovkaga. Lekin o'sha siz aytayotgan gazetalar bor, bitta unaqa ko'tarilgan gazetalar emas. Endi qanchalik to'g'ri yoritayapti ular mana shu vaziyatni, Rossiya matbuoti, mardikorlar, migrantlar hayotini? Gazetada yozadi, lekin u zakonni, masalan, ruscha bilmaydigan odam bironta nimaga borib meni zakon shunaqa deb ayta olmaydiku, o'zingiz yaxshi bilasiz bu narsani. Masalan, u ruschani yaxshi bilmasa. Akmaljon aka, mana O'zbekistonda ahvolini yaxshilasa, masalan, O'zbekiston prezidenti Karimov aytaylik, oylikni o'sha farroshlarning oyligini $500 qilib qo'ysa, o'zbeklar qaytadimi yoki o'rganib qoldingizlarmi o'zi Rossiyaga ishlashga? Qaytadi. Biz 80% odam qaytadi. Nimaga desangiz, bu kim bo'lib, men Krasnoyarskda yashayman. Krasnoyarskda bu yerda juda ham sovuq, o'zlaring bilasizlar. Hozir dalli vremya, mana bu yerda juda ham sovuq, ishlash mumkin emas. Bu yerda kvartira bo'lish kerak, boshqa qilish kerak, ish topish kerak, uni o'zingiz bilasiz. Endi sovuq bo'lsa ham uylar issiqmi, gaz bormi, elektr bormi? Gaz hamma yo'q bor. Endi masalan, hamma ham masalan ko'chada uy ichida ishlayolmaydi-ku, biroq ish uradi, biroq ko'chada ishlaydi. Yo'q, endi mana $500 oylik bergan bilan O'zbekistonda gaz o'chib qolyapti, uylar sovuq, svet o'chib qolyapti. Bundan tashqari o'sha olgan $500 sherik bo'laman, oning tuya qilaman degan milisa esim bu degan bor, boshqa bor. Xullas, bu oylik bilan bo'lmasa kerak-a u qaytish. Abdulla aka, men sizga yana bir narsani gapirmoqchiman. Gapiring, Akmaljon aka. Mana O'zbekistonda masalan kelayotgan insonlarga hozir masalan $500 chetda olsa, o'sha $500 $200 O'zbekistonda olsa kelmaydi shu insonlar, birontasi kelmaydi. Nimaga? U masalan $500 bitta topganda $200 O'zbekistonda olsa o'sha pul yetadi. Endi buni nimadan olimlardan so'rasak, mana Akmaljon aka, Kamoliddin aka, bir ilmiy bir nuqtai nazar bildirsangiz mana shu holatga. Ya'ni migrantlarni qaytishi tarixda kam bo'lganda, juda ko'p odam ketadi va juda kam oz odam qaytadi. Ya'ni bu
Turkiyadan Germaniyaga ketgan migrantlar taqdiri bor, yoki mana kommunizm davrida mana bu Sharqiy Yevropadan ketgan migrantlarning qaytish oqimi bor. Hatto Milos Forman qaytmadi mana Chexiyaga. Endi bir ilmiy bir tasniflay olasizmi, Kamoliddin? Bilasizmi, Rossiyada borgan sari Rossiyaning jozibadorligi sekin-sekinlik bilan oshib boradi deb o'ylayman. Xuddi shunday, mana siz Turkiyani misol keltirdingiz. 60-70 yillarda Turkiya ham ya'ni Germaniya rivojlanishi bilan Turkiyadan gastarbayterlar, ya'ni kelganda mehnatkashlar taklif qilgan va ularni psixologiyasi biz 5 yil 10 yildan keyin qaytamiz degan bir psixologiyada bo'lgan. Lekin ular ishlashgan, oila bola-chaqa qilishgan va ma'lum bir muddatdan keyin, mana 20-30 yillardan keyin hammasi qolib ketdi. Bugun Germaniyadagi turk diasporasining soni kamida rasman 5 million 300 ming va ularning qo'lidagi kapitali bir necha 10 milliard yevroni tashkil qiladi. O'zbekistonda migrantlar kelaveradi, chunki O'zbekistonda birinchidan ishchi mehnatkash, ya'ni ishchi ish resurslari oshiqcha va ish joylari yetishmaydi. Va demografik vaziyat mana shunday qolaveradi, chunki yillik sof demografik o'sish 420-430 ming kishini tashkil qiladi O'zbekistonda. Ya'ni har 2.5-3 yilda 1 million odamga ko'payadi O'zbekistonda. Lekin Rossiyadagi ksenofobiya va u yerdagi vaziyatni Germaniya, Yevropa bilan hali qiyoslab bo'lmaydi. Lekin o'ylaymanki, 10 yilliklar davomida Rossiyadagi vaziyat o'zgarib boradi va shu nuqtai nazardan biz ya'ni O'zbekiston jamiyati Rossiya bilan tarixiy bog'liqligimiz o'ylaymanki kuchayib boradi. Kamoliddin Rabbim fikrlari edi. Ozodlikda prezidentning rahmdilligi degan mavzudagi qurultoy dasturini tinglayapsiz. O'zbekiston va Markaziy Osiyodagi siyosat borasida qit'alararo muloqot. Ozodlikning qurultoy eshitirishida. Bugungi kun oldimizga qo'ygan savollarning siyosiy javobini siz bilan birga qurultoyda qidiramiz. Eslatib qo'ysam, 18 yanvar kuni Vazirlar Mahkamasida bo'lib o'tgan majlisda O'zbekiston prezidenti Rossiyada o'ldirilgan o'zbek farroshiga rahmdillik bilan achindi. Prezidentning rahmdilligi degan mavzudagi qurultoy eshittirishini olib boryapmiz. Endi mana pichoqni avval o'zingga ur, og'rimasa birovga ur dedi. Mana Umidjon sizga savol bermoqchiman. Siz birovlar haqida yozasiz. Mana siz o'zingiz ham O'zbekistondan kelgansiz, Rossiyada yuribsiz. Siz o'zingiz qaysi bir sharoitda qaytgan bo'lardingiz yo qaytmaysizmi, Umidjon? Bilasizmi, Abdullaka, men doim aytamanki, bu yerda uchrashayotgan qaysi o'zbekka, qaysi o'zbekistonlik bilan gaplashmasam, albatta shu savol kelib chiqadi. Uyga qaytasizmi, qaysi sharoitda qaytasiz deb boshqalarga avval bu savolni berib ko'raman. Va men uchrashgan boya akaxonimiz aytdilar, haqiqatdan 80% undan ko'proqdir balkim. Men bilan gaplashganlar bu mavzuga hammasi O'zbekistonga xudo xohlasa qaytamiz. Bu yerda bilasizmi, bu yerda ko'nikish uchun bu yerda tug'ilish kerak ekan. Biz o'zbeklar uchun juda murakkab, bunaqangi eng og'iri, hatto muhit ham emas, eng og'iri tabiiy qiyinchiliklar. Biz quyosh ko'rganib qolganmiz va albatta men ham xuddi o'zbeklardek, agar menga sharoit bo'lsa, ilmiy ishlarim uchun, yashash uchun oddiy sharoitlar bo'lsa, menga ko'p kerak emas. Albatta, o'sha kuni qaytib ketgan bo'lardim va bu menimcha menga o'xshagan ko'pchilik bu yerda yashayotgan ziyolilarning ham fikri xuddi shunday. Umidjonning fikrlari edi, Ozodlik muxbiri. Endi Kamoliddin, mana siz Fransiyada yashaysiz. Fransiya yillardan beri o'sha butun Afrika mamlakatlari, arab mamlakatlaridan o'ziga migrantlarni jamil-jam qilib keladi bu imperiya o'tmish bilan bog'liq. Lekin shu yerda bir borish kelish masalasida o'sha kelganlar qaytish nimasi qanaqa? Qaytish istagimi? Yo'q, bu Fransiyaga menimcha ko'pchilik qolish uchun keladi, chunki Fransiya huquqiy davlat, Rossiyadan farqli jihati. Ikkinchidan, Fransiya ichkarida bu yerda haqiqatda multikulturalizm yoki ya'ni inson huquqlari keng tarqalgan, haqiqatda u ishlaydigan mexanizm. Bu yerda ksenofobiya bilan jiddiy kurashiladi qonunchilik doirasida, lekin Rossiyadagi vaziyat bu yerdagi Fransiyadagi vaziyatdan mutlaq yiroq, chunki rossiyalik, Rossiya fuqarosi bo'lgan va etnik rus bo'lgan aholining ham Fransiyaga kelish holatlari juda ham ko'p uchraydi. Endi Rossiyadagi ksenofobiyaga men to'xtalmoqchi edim.
mana hozir yuqorida O'zbekiston, Tojikiston fuqarolari o'limi, o'ldirilishi to'g'risida gapirildi. Menimcha 2008-2009 yillarda mana shu pik davri bo'ldi. Aynan ksenofobiya, ya'ni skinheadlar, millatchilar qo'lidan o'ldirilish holatlari eng ko'p yuqoriga chiqqan payt 2008-2009 yillar bo'ldi birinchidan. Va hali beri saqlanib qoladi, chunki bu milliy psixologiya bilan va millatning o'ziga ishonmasligi bilan ham bog'liq. Ya'ni Rossiya rus millatida mana shunday xavotirlar borgan sari kuchayib boryapti. Ya'ni ksenofobiya Kremlning qoshqovog'i, uning yashirin kurslari bilan bog'liq holda har xil dinamikada bo'lishi mumkin. Bu birinchidan. Ikkinchidan, nima uchun Karimov, ya'ni Karimov bu migrant o'limini tilga olish bilan nima demoqchi edi? Menimcha bu populizm, populizmdan boshqa narsa emas. Bundan hech qanday siyosiy xulosalar chiqarilmaydi. O'ylaymanki, agar Karimov bu narsaga tayyorlanib, haqiqatda o'shani kun tartibiga kiritmoqchi bo'lganda, doklandning ichiga qo'shgan bo'lardi. Lekin ommaviy axborot vositalari bu yerni qirqib tashlamadi, chunki millatning zihniyatiga, millatning kayfiyatiga ta'sir qiladigan bir holat. Lekin ayni paytda bu muammo O'zbekiston va Karimov administratsiyasi hokimiyati bilan bog'liq muammo. Ya'ni ular bu narsani xohlab keltirib chiqadi demayman, chunki O'zbekiston hukumatining eng katta muammosi bu uning kompetensiyasini pastligi. Va ishchi mehnatkashlar, ya'ni ish bilan ta'minlash bo'lsin, raqobat bo'lsin, hamma jihatdan faqatgina siyosiy rejimning holati bilan bog'liq bo'ladi birinchi o'rinda. Va siyosiy rejim o'zgarishi va u raqobat asosiy qurilgandagina bir necha o'n yilliklar ichida O'zbekistonda bir jozibador ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy vaziyat shakllanishi mumkin. Kamoliddin Rabbimov, mana eshitishimiz oxiriga yetyapti. O'zbekiston prezidenti fuqarolarimiz faqat farroshlikkagina yarasa, bu biz uchun uyat deb ta'kidladi. Ya'ni Karimov o'sha o'z fuqarolari farrosh bo'lgandan uyalishi kerakmi? Nimadan uyalishi kerak o'zi? Bilasizmi, yuqorida aytib o'tildi. Menimcha hamma mehnatkashlar farrosh emas birinchidan. Ikkinchidan O'zbekistondagi rejimni mustahkamlab kelayotgan eng katta omillardan bittasi ham Rossiyadagi, aynan Rossiyadagi ishchi mehnatkashlar omili. Chunki rasmiy bank kanallari orqali yuborilayotgan pul mablag'larining hajmi o'tgan yili oldingi yillari 6-6,5 milliard dollarni tashkil qilgan. Bu O'zbekiston jamiyati uchun barqarorlashtiruvchi omil. Agar bu pul bo'lmaydigan bo'lsa, xalq ko'chaga chiqib ketib qoladi va Karimov rejimi shu kuni yiqiladi. Demak, faxrlanish kerak. Ya'ni uyaladigan yeri yo'q buni Karimovni. Xursand bo'lishi ikki qo'llab olmaydimi pulni? Milliy g'ururga salgina o'ynaydigan bir holat, ya'ni farrosh bo'lib ishlashga norozi bo'lyapti, lekin boshqa narsa taklif qila olmaydi. Ya'ni millat zihniyatiga haqiqatda bu yoqmaydigan, ta'sir qiladigan holat, chunki o'zbek millati shakllanib bo'lgan va o'zining diniy bo'lsin, Markaziy Osiyodagi o'rni bilan bo'lsin, islom tarixidagi o'rni bilan bo'lsin, o'zini bir o'ziga ishongan va tarixiy yutuqlarga ega bo'lgan millat. Ya'ni Karimovning bu aytgan gaplari ancha ziddiyatli. Rejimning manfaatlariga to'g'ri keladigan holat, lekin ayni paytda bu millatning kayfiyatiga bir nima desam ekan, kayfiyat bilan o'ynashish deyishimiz mumkin. Alo. Rahmat Kamoliddin Rabbimov fikrlari edi. Demak, eshitirishimizni oxirida mana hozir mana siz bilan gaplashayotgan paytimizda Qozog'istonda o'sha migrantlar fotoko'rgazmasi ochildi, migrantlar hayoti aks etgan. Mana boy badavlat qozoq fuqarolari kelib o'sha o'zbek migrantlarini tasvirlarini ko'rib dahshatga tushyapti. Bu nima o'zi? Bu holat, masalan, o'sha yerda O'zbekistondan borgan migrantlarning ahvoli tasvirlangan fotosuratlarini ko'rib, boy badavlat Qozog'iston fuqarolari hayratga tushyapti. Vaholanki, biz 20 yil oldin biz ular bilan bir xil edik, balki ulardan ahvolimiz yaxshiroq edi. Eshitirishimiz oxirida bu savolga kim javob berdi? Umidjon, bir javobingiz bormi, bir olim odam sarholda? Hozirgi ko'rgazma to'g'risida gapirgandingiz bir narsa esimga tushib ketdi. Rosa bir yil oldin Moskvada ham xuddi shunday ko'rgazma ochilgan edi. Uni tashkillashtirgan rassom Agoskin bilan men shaxsan gaplashganimda, nima uchun siz aynan migrantlar mavzusiga o'zingizni e'tiboringizni qaratdingiz, meni bilishimcha siz boshqa temada ishlar edingiz degan edim. Uning savoli shunday bo'ldi, javobi shunday bo'ldi: bilasizmi, dedi, hozirgi kunda jamiyatimizning e'tiborini nima qaratayotgan bo'lsa, ana shu menimcha rassomning asosiy e'tiborida ham bo'lishi kerak, dedi. Bundan xulosa qilish aytish mumkinki, demak, Qozog'istonda ham bu migratsiya muammosi, migrantlar muammosi shunchalik yaqqol ko'zga ko'rindiki, u hatto san'atga kirib boryapti.
Rossiyada ham xuddi shunday filmlar yaratilyapti migrantlarga bag'ishlangan. Migrantlar konsertlar beryapti. Migrantlar to'g'risida turli xil eshitishlar, ko'rsatuvlar sanoqsiz. Demak, migratsiya Rossiyaning ham, Qozog'istonning ham va xususan O'zbekistonning ham bir qismi bo'lishi kerak va uning muammolari jamiyatning muammolari sifatida ochiq-oydin ko'rsatilishi kerak deb hisoblayman. Rahmat, Umidjon. Oxir oqibatda mana shu fotosuratlar, teleeshittirishlar, o'sha migrantlar haqidagi O'zbekiston prezidenti qalbini yumshatib, uni rahmdilligini keltirib chiqardi. Eshittirishimizni ham shunga bag'ishladik. Eshittirishimiz yakuniga yetdi. Endi Kamoliddin, sizning ham bir fikringiz bormi bu borada? Bizni tomoshabob bo'lib qolganimizni masalasi, ya'ni. Bilasizmi, agarki hozir Karimov o'rniga boshqa bir siyosiy kuch keladigan bo'lsa, siyosiy shaxs keladigan bo'lsa ham bu muammoni tezda hal qila olmaydi. Lekin O'zbekiston hukumati qilish kerak bo'lgan ish migrantlarning huquqiy maqomini, ya'ni Rossiyada million O'zbekiston fuqarolari ishlayotganligini tan olish, siyosiy nuqtai nazardan tan olish va ularni huquqlarini himoya qilish uchun dastur qabul qilish. Afsuski, Karimov bugun uning hokimiyatda o'tirishi jamoatchilik fikri va xalqning xohish irodasi bilan bog'liq emas. Lekin qachonki xalqning xohish irodasi bilan bog'liq bo'lgan zahotiyoq hukumat migrantlarni himoya qilish yo'liga tushadi. Alo. Rahmat. Kamoliddin Rabbim fikrlari eshittirishimiz nihoyasiga yetdi. Kamina Abdulla Iskandar, tinglovchilar nomidan bugungi eshittirishimiz ishtirokchilarga rahmatlar aytaman. Prezidentning rahmdilligi degan mavzudagi qurultoy eshittirishi edi. Rahmat, omon bo'linglar.